Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sabrning tagi oltin. Assalomu alaykum azizlarim. Ramazon oyida roza tutayotgan muslim va muslimalarga sabr toqat tilab, duolari mustajob bo'lishini tilakdoshman. Sizlar uchun saharlik paytida zerikmaslik uchun mana yana bir hikoyani havola etaman. Doim duoyingizda bo'laylik. Bir kuni bir qiz yo'ldan adashib avtobusdan qolib ketadi. Nima qilarini bilmay, eng yaqin uyga borib, eshikni taqillatadi. Eshikni bir yigit ochib, qizni ko'rib hayron qoladi. Qizdan kimsiz deb so'raydi. Qiz o'zini talaba ekanligini, bu yerga maktabi bilan birga avtobusda kelganini, ular bilmasdan qizni qoldirib ketishganligini va ortga qaytish yo'lini bilmasligini birma-bir aytib berdi. Yigit qizga bu yer bir tashlandi qishloq. Siz bora olmayotgan shaharcha janub tarafda. Siz esa shimol tarafdasiz. Bu yerda hech kim yashamaydi. Keling, bu kechani shu yerda o'tkazing. Erta tong bilan sizni shaharchangizga eltib qo'yaman, dedi. Qizni uyiga kirgazib, o'zining yotog'ini qizga bo'shatdi. O'zi esa xonaning bir chekkasida uxlashini aytdi. Xonaning o'rtasidan parda tutdi. Qiz ko'rpasiga o'ranib olib, qo'rquv aralash yigitni kuzatib yotdi. Yigit esa xonaning bir chekkasida kitobini ushlab o'tirar edi. Oradan biroz vaqt o'tgach, yigit to'satdan kitobini yopib, ro'parasida turgan shamga qarab xayol sura boshladi. Oldin bosh barmog'ini shamga to kuyguncha tutib turdi. Keyin qolganlarni ham shu tariqa kuydirishni boshladi. Qiz yigitni kuzatar ekan, uni bir qandaydir diniy marosimlarni o'tkazayotgan jin bo'lsa kerak degan fikrga kelib, ovozini chiqarishdan qo'rqib, ich-ichidan yig'lardi. Ikkisi ham uxlolmasdan shu tariqa tong ottirishdi. Tongda esa yigit qizni shaharchasiga kuzatib qo'ydi. Qiz uyiga kelib, bu hikoyani hammasini oqizmay, tomizmay otasiga so'zlab berdi. Lekin ota bu hikoyaga ishonmadi. Aksiga olib, qiz qattiq qo'rqqanidan kasal bo'lib yotib qoldi. Ertasi kuni ota yigitni oldiga kelib, xuddi bir yo'lovchiday o'zini ko'rsatib, yo'lni tushuntirib yuborishni so'radi. Yigit bilganicha tushuntirib bo'lgach, ota yigitga tashakkur aytdi. So'ng gap orasida bog'langan qo'liga ishora qilib, nima sababdan kuyganini so'radi. Yigit: "Kecha bir go'zal qiz adashib qolib, majburan menikida tunab qoldi. Shunda shayton meni vasvasa qila boshladi. Har vasvasa qilgan sari oxirat olovini eslashim uchun avval bitta, keyin qolgan barmoqlarimni kuydirdim. Iblis meni o'z xilasiga tortishidan avval men barmog'im bilan shaytonning shahvatini kuydirib tashladim. Qizga hujum qilish fikri meni kuygan barmoqlarimdan ham ko'proq azoblardi." Yigit qizning otasiga juda yoqib qoldi va o'zini kimligini aytmasdan yigitni uyiga taklif qildi va o'sha go'zal adashib qolgan qizini yigitga berishga qaror qildi. Ha azizlar, sabrni tagi oltindan deb bekorga aytishmas ekan. Yigit o'zining sabri va aqli bilan bir kunga harom tunni qo'lga kiritish evaziga butun umrini halollik bilan o'tkazish baxtiga muyassar bo'ldi. Kim Alloh uchun yomonlikdan voz kechsa, Alloh evaziga yaxshiligi bilan siylaydi.